Кротон гулини жуда кўпчилигимиз яхши кўрамиз. Айниқса унинг жозибадор рангли барглари ўзига маҳлиё қилади. Lekin ko'pincha kratonning besabab barg to'kishi, ayniqsa barg chiqadigan nuqtasining rivojlanmasligi, bargining qiyshayishi va o'sishda to'xtab qolishi ko'p uchraydigan muammolardan biridir. Bunga esa klesh sabab bo'ladi. Yuqoridagi muammolardan bezib ketganim rost. Axir har oyda doridan foydalanish ham jonga tegar ekan. Alal oqibat xayolimga o'sha ajoyib periksvodorota keldi. Bu suyuqlik bakteriya va parazitlarga qarshi vosita ekanligi, periksdan foydalanib ko'rish kerak degan g'oyani uyg'otdi. Buni esa amalda qo'lladim. Natija a'lo darajada. Allohga shukr. Qo'llanilishi va dozasi 300 ml suvga 20 ml 3% periks vodoroti qo'shilib, haftada 2 marta sprey sifatida gullarga sepiladi. Eslatma, uyimdagi hamma gullarga sprey qilaman. Sinab ko'ring, xudo xohlasa, natijasidan mamnun bo'lasiz degan umid bilan Nonoshka kanalining admini.